Assalomu alaykum. Mohir qo'llar kanalining aziz muxlislari. Bugun biz sizlar bilan salfetkadan mana bunaqangi atirgul g'unchasini yasashni o'rganamiz. Uning uchun bizga bir dona salfetka. Salfetkamizni turburcha shaklida ochib olamiz. O'rta chizig'idan 1 santimetr qoldirib asta-sekin tekislab olamiz. Bu ikkita barmog'imizni asta-sekinlik bilan o'rab barmağımızı oxirgi qismidan asta-sekin buraymiz. Yarmigacha burab tag qismida sal qoldirib, barg hosil qilamiz. Bargimizni tepaga ko'tarib, tag qismini yana buraymiz. Bargimizni shakliga keltirib olamiz. Mustahkamlab olamiz. Mana bu ichidagi mana bu turgan salfetkamizni barmog'imizni ikkita orasiga olib, asta-sekin buraymiz. G'unchasi hosil bo'ladi. Mana bunaqa g'unchalar paydo bo'ladi. Rahmat, salomat bo'linglar.